Olmazor tuman hokimligi binosi rekonstruksiya qilinayotgani bois hokimlik apparati vaqtincha yaqin atrofdagi kollej binosiga ko'chgan ekan. Hammasi mazkur kollej hududida sodir bo'ldi. Kun us xodimlari murojaat bo'yicha izoh olish maqsadida ichkariga kirib borishadi. Tuman hokimi o'rinbosari Abdurasil Vahobov dastlab tadbirkorlarga, so'ngra esa kun us xodimlariga davlat organi xodimiga xos bo'lmagan tarzda muomalada bo'ladi. Shundan so'ng video tasvirga olmaslikni talab qilib operatorimizga tashlanadi. Operator va muxbirning tinchlaning deyishiga qaramasdan u o'zining tajovuzkorona harakatlarini davom ettiradi. Mana bo'lsin yo'q. Mana mas tepizman bo'yanman. Mana bo'lsin kerak. Video. Okay. Nimaga tayyorsan? Bo'ldi. Sizlarga qilmaydi hammasi. O'zingizning bay tetdish hozir shuncha guvoh. Shu degani yo'q. Va. Kamera bilan kirishdan oldi. So'rash kerak uni, nima? Sen masalani to'masan. Nimaga qarang? Bo'lmasan. Oli, kichik prokuraturaga beraverdi. To'xtang, sinadi. Sinadi hozir. Achinarlisi voqeaga guvoh bo'lib turgan ichki ishlar xodimi va hokimlik vakillari ham bu holatga tomoshabin sifatida qarab turishadi. Abdurasil Vahobov hattoki kun o'z mulki bo'lgan texnika vositasini sindirib tashlaydi. Shu o'rinda ta'kidlash lozimki, kun o'z ijodiy guruhi bu amaldordan birinchi marta tajovuzga uchrayotganligi yo'q. Shu yilning qish oylarida ham aynan shu amaldor ko'pchilik oldida ogohlantirib o'tirmay, video kameralarimizga yopishib, operatorlarimizga tashlangani ham borgan. O'rtada bir tushunmovchilik bo'lib turadi, deya bu holatga ko'z yumgan edik. Biroq bu mas'ul shaxsning bu safargi harakati hech qanday axloq me'yorlariga to'g'ri kelmaydi. Tadbirkorlar bilan ochiq muloqot o'tkazmoqda degan o'y bilan tasvirga olishni ko'zlagan edik. Hokim o'rinbosari kamera lavhasiga tushishni xohlamasligini sodda va jo'n qilib aytsa bizga kifoya edi. Aholi murojaatlari vaqtida bunday holatlar ko'p uchraydi va odob bilan aytilgan e'tirozni to'g'ri tushunamiz. Biz-ku davlatning ochiqlik siyosatiga o'z hissasini qo'shayotgan jurnalistlarmiz. Ko'zlagan maqsadimiz xalqning dardiga quloq tutish, uning muammolarini yoritish, bu orqali shu kabi holatlar boshqa takrorlanmasligiga hissa qo'shish-ku. Agar bu amaldorning oldiga oddiy fuqaro yoki tadbirkor shikoyat bilan borsa, qay ahvolga tushadi? Davlat rahbarining shaxsan o'zi viloyat